Ben kes almaz mı? Yok. Pribor hata korsit yaptım. Şunu tur verem ha. Kuriyle. Da plivaç kak te zarazilas. Я тупурдым сан қанақа касал болганга. Бу нимага шрамга 3 ҳафта бўлди. 3 ҳафта бўлди. Салом, қалайсың? Мен Исмаил Мухаммад, бу YouPlay каналы. Бүгүн бизда яна Last of Us 2-чи қисми, уни Сложный режим, да, full графика, да, ва өзбек тилида ўтишга ҳаракат қиламиз. Бўлмасам кетдик. Хўп, биз 50 билан учрашгандик. Мана у 50 жон, 50 хон. Кетдик 50. Ого. Я слышала. Так, ма отишма эшитдим дейди. Нима бўлди? Эшитдим, сикада. Сикатлар. Бизнинг душманимиз. Ты же профи. Я просто иду за. Яни цикатларни қимоқчи бўлган иши, mana shu pandemiya, ya'ni virusni yengadigan vaksina o'ylab topishmoqchi. Ya'ni mana shu 50 ham o'zi aslida ularga o'shaning uchun kerak. Buni o'yin davomida spoiler qilmayman. Bilib olasizlar. Так, подозрительный deyapti. Nito yurgan odamlarni ko'rsanglar tutib olamiz deyapti. Ko'rsak, ma'lum. Tak, ovoz past tuyulyapti menga. Aha, ketdik. Да, bizani qidirishyapti. Bizaga yordam berganlarga jazolanadi deyishyapti. Aha, mayli. Я вот сам Элли. Куда мы идем? Отговорим мы. Как мы попадем в северный туннель? Туннель гекершим из Кири, я бы. Так, мам, ты пегечкшим из Кири, вот это же мы сам. А, мам, торт там из. И это... Тортай. Ага. Элиңиз чиқадими? Е. Ой. Ол етти, молодец. Так, кун ботяпти. А товар вы по туннелю там? Зиям кеп қолдик. Да. Типа контрабанду? Иногда. Kontrabandani ham o'sha tunnel orqali qatnaysizmi deyapti. Ha, shunaqa. Kichkina bolalarni ham qatnaganmisiz desa, yo'q, bu birinchi marta deyapti. Ну мы вроде как дружим. Marlin bilan nima ishlaring bor o'zingizdan desa, biz do'stmiz deyapti. U axir sikatlarni boshlig'i-ku. Qanaqa qilib sen bilan do'st bo'lish mumkin? И она за мной присматривает, а мне 14. Какая вообще разница? У меня она была на танеш пуньян. Там же где-то... Сан, на мейшинг борде. Умерли давно. А то она была киттян уже. Решила забить на уроке и сбежать к цикадам за приключениями. Мне запрещено... Имей сан, дарсенам хочет цикадла в ламбрик вирус, а не кенда. Знаешь, почему я люблю свою работу? Потому что знать почему мне не обязательно. Мне вообще плевать на тебя. Отлично. Супер. Bilasanmi, men nimaga yaxshi ko'raman o'zim ishimni? Menga boshqalar bilan ishim yo'q, sen kimsan, nimasan deyapti. Juda ham yaxshi deydi Elli ham. Kontrabandist, короче, joyov. То есть, mana shunaqa kerakli narsalarni, odamlarga kerak bo'lgan narsalarni tashqaridan qatniydi, o'shani qilib pul topadi, o'shani qilib yashaydi. Boshqa ish ham qolmagandi o'zi. Bu pandemiyadan keyin. Ne, ну, grafikani yana bir marta maqtamasam bo'lmaydi. Yorvorishgan, lekin gap yo'q. Full maksimal 2K grafikada bizda hozir 113 FPS beryapti. Bu ajoyib. Пришли. Keldik.
Ha, bitta dam olamiz. Чего разлёгся? Nima yotib olding? Vaqt o'tkazyapman. А мне что прикажешь делать? Man nima qilay? Уверен, ты сама придумаешь. Nimadir o'ylab topasam. Часы разбились. Soating sinibdi. Qiz esiga tushib ketdi. Куда? Ты бормочешь во сне. Tushingda gapirding deyapti. Ненавижу кошмары. Yomon tushdan yomon ko'raman. Да, я тоже. Kim yomon yaxshi ko'radi? Qizu deb. Yomg'ir yog'yapti. Я еще не бывала так близко. Men bunaqa yaqin bo'lmaganman nimaga, chegaraga. Здесь так темно. Bu yerda juda ham qorong'u ekan. Там что, еще хуже? У Йода бундан ҳам баттар. Яъни чегарани ортида. Зачем вообще это нужно цикадам? Сан цикадга ўзи вообще нимага керексан? Простите, что задержалась. Проклятие. Кечирасиз, кечга қолдим. Марлин как? Трик қолади. Много. Товарни кўрдим, кўп экан деди. Тайёрмисизлар? Ҳа. Кеттик. Биз ҳам тайёрмиз. Давайте. O'yinning zo'r joylari hali oldinda-da. Hozir taqiy. O'zi bu o'yin ko'p gaplardan e'tibor nima topgan. No, o'shansi bilan ham qiziq-da, chunki sen bittada ham o'ynaysan, ham kino ko'rasan. Aynan kino taraflama bu o'yin vashi zo'r. Nomer 1 desa ham bo'ladi. O'yin taraflama ham yomon emas. Она хотела отвезти девочку сама или с кем-то из своих отправить. Но на безрыбье. Так, Марлинни узоб бормоқчи эди қиз. Уже оқ деган учун ярадор бўлган учун ҳам энди у ишни бизга топширди-да. Ўшан айтяпти ҳозир тест. Тест деган чой бор билсангизлар. Ким билади, ёзиб оринглар комментарийга. Ўта қол 50. Эй, ўтмайди, бизни кутяпти. O'yinda AI juda ham zo'r ishlangan, ya'ni 50 ni qiliqlari bor, har xil qiliqlari bor, o'yin davomida ko'rasan. Albatta. Nimani kutyapmiz? Kechirasizlar. Ah, men bosaman. Xo'p. Nimani bosishim kerak? Yoqishim kerakmi yoki? Ah, buni yoqish kerak ekan oldim. Bosyapman uni. Hoppa. Aha. Кто нас будет встречать? Энди бу овозга бутун бир шаҳар келиши керак эди. Генератор овозига тўғриси. Биз ҳам ишимизни олдида ҳам ишлатишади, свет йўқ пайтида, у бутун шаҳар эшитади уни овозини. Ну, 20 йилдан кейин ўзи генераторлар қоладими, бензин қоладими? Саволлар туғдиради. Чунки уже bu u benzinni ishlab chiqarish to'xtaydi-da, bu anaqangi nima bo'lgandan so'ng, katastrofa bo'lganidan so'ng. Kechirasizlar, nima dedinglar, men eshitmay qoldim. Mayli. Juda ham muhim gap emas. Degan umiddam. Uy maska kiyish kerak-ku. Kerak emasmi? Anarkimiz bor edimi? Anaqa yo'qardimi? Tema. Aha. Посмотри, что наверху. Tepaga chiq, nima borligini qara. Mayli, mayli. Birinchi video sal sustroq chiqdi. Buning uchun uzr so'rayman, chunki o'sha kunisi boshim og'rib turgan juda ham. Bilmayman, nima bo'lyapti, qanaqadir virus yuribdi, deyishyapti bizda ham. Neyajidinmi? O'shandan bilmayman, 3 kun 4 kun temperatura 38 bo'lib yotdim. O'shanda ham va'da berganman, shu Last of Us boshiman, chiqazaman videosini deb. Yakshanba dam olish kunisi kelib,
Bitta bu sen video zapis kılıp, montaj kılıp koyuvordum. Ben taşkarga çıktım diyepti, aha. Bu birinci marta taşkarga çıkışı değil bu kızı hali. Bakka yürüyle. Butke, bakka. Ben Toshkentchani unca yaxshi bilmiyim ha, özür asla. Adabicha gapirmasam ham bo'lmaydi. Но. На колени дегандим, тиззага туринглар. Так, скан кылма, айтаман ҳозир. Радиода айтмоқчи. Это Рамирес, сектор 12. У нас тут трое бродяг. Что одам топтик, бу Рамирес 3-чи сектор деп. Мы хорошо заплатим. Хочешь, ёрдам бер, биз яхши пул төлейбиз. O'chir ovozini. Z ko'rdi hammasi deydi. Ha, soldat aytyapti. Skoro ani. Pari minutki. Tez kelishadimi? Hoppa, ketdi. Mandarajga tushib qoldi. Ni xrenash. Tak. Ni xvohva dedi. Men Slavni o'ldirasa deb o'ylamagandim. Pichoq sunchadi deb. O'ldirasa deb o'ylamagandim deydi. Elli sen qatta yuribsan. Endi tushunsa bo'ladi, birinchi marta ko'chaga chiqishi. Tak, pozitiv ko'rsatdi, bu skaner. Qizda virus bor, qarachi. Ular bizga kasal qizni tiqib yuborishdimi? Men kasal emasman. Yo'q. Pribor xato ko'rsatyapti. Tushuntirib beraman, ko'ringlar. Да плевать, как ты заразилась. Я тупурдым, сан қанақа касал болғанға. Бу нимага шрамга 3 hafta болды. 3 hafta болды. Клинус нима еді? Он тичама. Мен нима қаламасан алдап деп. Я тебе не верю. Мен сенге ишонмаймын. Так, келишепті. Тез. Беги. Yugur! Tur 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 yugur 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 yugur. Hala endi yor vora digen joylar ki vattı. Tak. Bежим по моему сигналу. Bежать по сигналу. Ясно. Давай, кеттик. Тушамыз. Так, мы прожекторларга тушмаслигимиз керекбиз. Тушиб қолса, тамом, яхши. Йўққа бо келмас экан. Элли, тайёрмисан? Тайёрман. Кеттик, мен ҳам тайёрман. Мендан ҳам сўра, тез. Бирамиз. Фонарикни ёқамиз. Не, ну, унака графика билан ўйнаш маззада деди. Видеода ҳам унча билинмайди YouTube-да, чунки у нима қилса ҳам, не лезди. Видеони қисади-де. Buni originalda YouTube'ga qo'yish uchun 4 kadr nima qilishim kerak? Zaps qilishim kerak. Tak, ну Элли за жойлар, men bilan yuridi. Bu tez bu yoqdan ketadi, to'g'rimi? To'g'ri topdimmi? Элли, kelmaysanmi? Voy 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 voy. Qo'rib qoldi, ona edim. Qayer dedi? Ha, voy tepada. Xo'z xato ish. Bu yoqdan ham otadi, bu yoqdan ham otadi. Bali. Xo'p. Kamroq gapirib, ana shu yerdan o'tishga harakat qilaman hozir. Так. Davir, vijo. Endi bu сложный rejimda, akalar. Hammaga ham mas, deb bunaqa rejimda o'tish. А, типа да, тоже, тоже. Так, фонарик, ага, чуряп, тебя крутанус. Биода йог.
Vay yakka kara. Что видишь? На колесо. А массажем? Пока ничего. А yok. Şunarlı. Tak geldik. Nasıl tepeye çıkışımız gereği mi de yok. O da şey mi ama. Orikçi. Vay maza kılıyım lan bu grafiki. Su okşu ki okşu yakara. Su ok yaptı. Aslında grafikçisi narsalarga maza qoraman ben çünkü uzun eğer bilmeseyim ben dizaynerman. Biz aynı işimizden 3D bilan bog'liq. Aynen game dev emas yani oyun ishlab chiqarish emas. Ama interior dizayn yani 3D bilan biz ishlab uylarni qilamiz. O'shaning uchun ana shunaqa grafikalarni ko'rish ko'zimni quvontiradi to'g'risi. Tak tepaga mi? Ki. Sana albatta komentarda yazıp kaldır. Neçi yaşta sen, nima iş qilasan, okuysan mı, işliysan mı, menga ham qiziq. Meni ko'rayotgan abonachilarim kimligini bilish xohlayman men. Tak, ochamiz buni. Ha, uşap duruş ki. Yaz var ki de. O diğer zıvıttı bir yazıp koysam ben sırası şunu alardım. Hatta hazır. Tapu alışım diye doğru geldim arkadaş geriye yine. Kanka yok. Oy oy oy. Oy şunca uzaldan hem korup kaladı be. Сложный режим на кордиме. Канавали берем. Нас пока не заметили. Давай, вот пошли в обход. Ну что там? Он умер. Почему на? Жесть. Нема ю. Так, мы нас обладали. Ю заменить тебя, нема где? Намбор. А, бутылки амбораки. Он нас не ем, сон кайт. Кайт. Они совсем рядом. Или о, заменить херма. Vay, vay, kanak görmedi. Endi kompyuteri doğru mu? Test görüp qalsa hisob emas. 50 ni görüp qalsa hisob emas. Meni görüp qalsa hisob. Ne ma bu shuncha yaqin turibdi. Qaysi harfida ism? Vay, o ne? Lim, ismda yo'q shu. Vay, vay. Atma. Ama el at. Katya var şike. At şotır geldi faydası yok. Kaç şikeri vettı. Çünkü 3'te ok bilenle ne kadar hemen mi? Davay. Ot. Aha yakışı. Kaçtık. Maksimal stealth rejimde otuşga harakat qilaman. Otuşgandan foyda yo'q, chunki oruziyamiz hali rivojlanmagan, Joel ham hali loy. Urushni bilmaydi, otganda ham xato otadi. Shuning uchun oldin personajni o'zini rivojlantirib olish kerak. Yoslami? Oqala. Вроде похоже. Не отставай. Хоть от дождя скрылись. Кайсхаров был. Ну как? Вроде можно пролезть. О, харов. Русча харов лан топом я ман, чунки ман да клавишта, факат английский кл номерады. Ну зан я хаз курс том я ман. Ну курс это ж ман мумкин. И они не ман. Мана. Кон не аптам я. Yo değil mi sana? Rus şikayetler yo, Rusça sklad kesiyor. Klavye şuna ka.
Yozganda bemalol yozaman, lekin qaysidir harfni topkin hozir boskin desa, uje topolmay qolaman. Chunki yozgan boshqa, oy, uningni men. To'xta, soldatlar. Tak, buni o'chirish kerakmi? Нас пока не видят. Zan ko'rishmadi hali. Не лезем на свое. Ой-ой-ой. Ana suvni oqib turishini qara. Ashe chiroyli. Maza qilaman. Nahangi grafikada o'ynamagandim deyman, chunki buni. Ye, yemas t. Ha. Blin, nimaga o'shani anglisiga o'tkazib qo'ysa bo'lmasmikan? Uning uchun o'yinni o'zini anglisiga o'tkazib olishim kerak-da. Ular ketishdimi? Yo'q, ular hali shu yerda. Так, dam olishimiz kerak, ya. Посмотри, что тут полезного. Joel, qala, nimadir bo'lishi kerak. Hop, bo'ladi shef, deyapti. Eshitma yo'q, eshitma bermaydi. Mana bitta, ikkita, uchta, uchta, to'rtta zapchas berdim, mayli. Zapchas bizga verstakda kerak bo'ladi. O'sha oruziyani rivojlantirgan, rivojlantiradigan nima bor? Verstak. O'shanda rivojlantirib olamiz. O'shaning uchun zapchas yig'ishimiz kerak maksimal. Bizga hozir zapchas emas, o'q kerak onasining. Hatto bitta magazin o'q bo'lsa yaxshi bo'lardi. Bo'ldimi? Hammasini oldim, test. O'zingga tushirmayman. Abiz botga biz shu uchun keldik shekilli faqat. O'sha narsa topish uchun. Dalish ketamiz. Uy. Des. Nam сюда через трубу. Вроде тут есть проход. Yo'l bu yoqda tez ketdi deyapti. Hoppa. Bu suvni yaltirasini qara. Maza maza. Na, aytib o'tganimdek, men buni birinchisini o'sha nimada o'tganman. PlayStation'da va remasterini o'tganman, ya'ni originalida u. Remake emas, remaster. Remaster undan oldin chiqqan. Bundan ancha oldin chiqqan. Всё, свалили. Grafikasi o'sha eski 2013-yil grafikasi edi. Какой у нас план? Планымыз қанақа? Ну, допустим, мы дойдем тебя к цикадам. Хоп, біз цикадыларға сан оборсайк, нема болады? Марлин, уайтки, өтті карантин зонасы бор. Ва докторла дар қыдырши апты өтті дейді. Яни, оша, вакцина. Омаса, ман білан нема бойгенні, оша, ула, Vaksina topishlari mumkin. Man orqali deyapti. Men ishonmayman deyapti. Я на это не напрашивалась. Пошёл на 3 буква дворда. Балким haqiqatdir. Qo'ysang-chi tez. Joy bo'lishi mumkin-ku. Ish oxirgacha yetkazishimiz kerak. Sen esinga solaymi nima bo'layotganini o'tdi. Я знаю. Men bilaman. Так, Joel'ga yoqmayapti bu narsa. Yurmoqchi emas bu qiz bilan. Сюда. Пойдём через центр. Улан, уша. Надеюсь. Ну, hozircha bu shunaqa o'ylayapti, keyinchalik. Bu qizni o'z qizidek yaxshi ko'rib qoladi. Bunga garantiya beraman. 100%. 200%. С ума сойти. Охо, больше мумкун мас. Какие эти дома вблизи? Yaqindan bu uylar juda ham katta ekan. Men hech narsa bunaqa uylarni men ham ko'rmaganman. Kamera boshi ko'tarilmayapti hozir emish. Hozirlarga zo'r narsa aytaman. Biz hozir mana shu zdaniyaga kiramiz. Mana shu zdaniyada yuringiz. Spoiler qilib qo'ydim, uzr. Ну, ko'rsanglar,
Bundan anmazım. Vay, çıraylı çayla. Nu, buzulup yatken adamsız ölük çayla bulsayam, nu. Grafikken yoru aşken. Dünyam çukur eken. Так, а вот и Капитолий. Ана Капитолий дед. Нам придется обойти. Ушан, не варшимус кири, айлан бутшимус кири дед. Это типа центр города? Бу шахар центра мы? А, шунака. Узур. Так, мама, не кивом, а сам что-то. Сюда. Ага. Яка. Keliler nima yerda turibsizlar? Uo, bu yerda mana nima? Chegara ko'rinyapti. Buni ham ko'rsating. Nimadir topdingmi? Tez yo'q. Top. Qidir. Man nima qilay? A ty держись рядом с ней. San tez yonida yur. To'g'ri, mana chegarani ortida hayot bor. Ana svetli yonib turibdi uyda. Nu, nimasi hayot deb aytib bo'lmaydi uni. A bu yo uje tashqari, bu yerda hech kim yashamaydi, bu yerda faqat zombilar. Ana shunaqa. Shunga yetib keldik. Hey Tess. Idu. Его разорвали. Так, маршрут там. Труп ещё свежий. Это плохо? Вероятно. Пойдём-ка отсюда. Murda hali nima deyapti? Sveji deyapti, ya'ni hali yaqinda bo'lgan deyapti. Demak, bu bizga nima deydi? Albatta, bu yerda zombilar bor degani. Tak. Oho, mana endi. Tushamizmi? Yo, tushmaymiz, o'lamiz. Tak, tepaga ketamiz da. Hamma narsa tepada. A, chitati. Komanda Waters. Да, qiziqarli gap-yu. Kechasi boramiz. Похоже, они не дождались подкрепления. Зараза, щелкун. Жуть. А с лицом у него что? Это значит, он давно заразился. То есть они слепые? Вроде того. Они ориентируются по звуку. Как летучие мыши? Как летучие мыши. Если услышишь их щелканье, сразу прячься. Bu shilkun degan zombi, ya'ni mana shunaqa ovoz chiqaradi, shik-shik deb ovoz chiqaradi, ya'ni tishlarini shikirdatadi-da bular. Bular juda ham tez. Nimaga shilkun bo'lib ketgan? Mana uje nimalar ildizlar o'zidan ildiz chiqarishni boshlagan, qo'ziqoringa o'xshab gullashni boshlagan-da bu virus shunchalik ancha oldin yuqqan-da bunga virus, ya'ni qancha ko'p zombining ichida o'sha virus tursa, u mana shunaqa o'sib ketaveradi, ildizlari oshib ketaveradi. Oxiri u mana shunaqa devorga yopishib qoladi-da, mana shunaqa devorlarga o'sishni boshlaydi mana shunaqa qilib mana. Va o'zidan o'sha virusni chiqarishni boshlaydi, ya'ni bular maska kiydi-yu, protivogaz kiyishdi. Ya'ni bu oxir oqibat mana shunaqa ildizga aylanib, tipa daraxtga aylanib, o'zidan nima chiqaradigan bo'ladi, o'sha virusni tarqatadigan bo'ladi. Mana shunaqa. Kichkina Enks nima bo'ldi? Ensiklopediya bo'ldi. Qanaqa o'zi nimadan qayerdan kelib qolganini o'zi o'yinni boshida ko'rdik. Olimlar qanaqadir virusdan nima topamiz deb, dori topamiz deb bizlar bilgan holda yoki bilmagan holda mana shunaqa narsa virus o'ylab topishadi. Ya'ni ular o'sha antivirusni odamlarda qo'llashadi-ku endi bular, o'zlarini 1000tami 100tami odami bo'ladi. Dorini tekshiradigan, o'sha paytda neto ketadi, nimasidir neto ketadi, odamlar o'zini yo'qotib qo'yib, mana shunaqa zombiga aylanib ketadi.
Boşana kılıp hamasın boştan geldi oyunda öz. Hoppa. Bino kule yaptı. Suun akışını gara. Mayda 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 detallar geçe etibar berip işleşken bu oyunda. Mana şuna sige 5 kitsa arziydi. Yani hamma narsa gameplay, grafikasi, istoriyasi yani o'yindagi bo'lib turgan voqealar, o'yinni soundtrack'i uchun umuman отдельно baho bersa bo'ladi. Так. Hamma narsasi maromida ishlangan, o'sha uchun ham bu yil o'yini. Bosyanma. Yıl oyunu degan unvonni olgan o'z vaqtida. Ya'ni o'sha 2013-2014-yil chiqqan paytida. Спасибо. Unvonlarni olgan, yutgan va shu bilan mana hozir remake chiqib turibdi bu oyin. Ya'ni shunga arziydi-da, remake chiqarishga arziydigan o'yin-da. Tak, biz o'ldirgan hozir mana Shelkunidi. Az osongina olib qoldi, bunaqa oson emas uzunu o'ldirish. Hozir bizani o'zimizga ham nima qiladi, oldimizdan chiqadi. Uni o'rtacha rejimda o'ldirish o'zi bo'lmaydi. Hozir maksimalida o'ldirishni endi ko'ramiz de. Xudo xohlasa hammasi. Yaxshi bo'ladi. Hoppa. Jon berdi. Bo'lar ekan tez. Men seni odam podam emas. Bilagan. Mana yasadik, crafting. Ya'ni spirit va trapga orqali bitta aptechka yasab oldik. Endi uni qo'llaymiz. Necha edi? Bu o'yin maksimal o'sha pultdan o'ynash uchun chiqazilgan-da. Hamma narsalari interfeys ham o'sha. Nima yuribdi? Shams, to'g'rimi? Nimaga turibsizlar? Qochay. Juda baland ko'rindi menga. A biz tepadan kelmadikmi? Глянь, есть ли там проход. Ko'rcha o'tish yo'li bormikan tez? Чисто. Давай, Элли. Хоть собулат, я. Давай. Элли, колинг не бер. Надо хопкит, мадам. Элли. Теперь ты, Джоэл. Попхамилк. Кани. Опа. Ana Shelkunlar. Ana tishini uradi, tishini uradi. O'shaning uchun ham chiq qilgani uchun ham Shelkun deb ot nom berishgan. Endi Shelkunni o'zbekchasiga nima desa bo'ladi? Kommentariyada yozib bor variantlarni. Hoppa. Tishini ko'p uradigan. Tars. Nima deb nomlasa bo'ladi? Qisqichbaqami nima? Yo'q, yarashmaydi qisqichbaqa, to'g'ri kelmaydi. Uning nima bu? Bular ko'rmaydi, bular ovozga nima qiladi? Voy boqqa kelyapti. Yo qanaqa qilib hozir man ovoz chiqazmadim, hech nima qilmadim. Shundoq keldi-de. Ko'rdingmi? Bittada tutib olsa o'ldirib qo'yadi. Ya'ni bitta tishlaydi, всё, o'yin tugadi. Mana bu onasini emsin, butilkalarni bekorga tashlab qo'ymagan. Muhammad aka olib oting shunga deyapti-de. Bo'lmasa ham keladi.
deyapti-da, mana tashab-tashab qo'ygan o'sha o'shanga dey. Ana, bor shotcha. Kema bu yoqqa qo'yish. Bor yo'qmi? Bor ana. O'shaning uchun keldi-da, mana shu butilkalarni men otmaganim uchun ham u keldi. U ssenariysi shunaqa edi. Ya'ni men ovoz chiqarganim uchun kelmadim. Chiqib ket sudo. Ta fanari yoqsa bo'ladi, ko'rmaydi-yo ular. Taq pastga tushamiz. Mana nima bor? Ha, buni itarish kerak. А, я на паске шучу. Теперь вы, дамы. Давай, не стой. Ой. А, бля. Ташкарге вачка, он сумс геторки, да, она что-то. Что? Ты это серьезно? Пас хекарама. Серьезно, я тебе сам что-то там смотрю. Албатта. Что тут опасного? 20 yil o'tgan lesalarga va mana bu ob-havoga qayeri nima bo'lishi mumkin? Xavfli bo'lishi mumkin deyapti. Zax bosib ketganda bular zo'rg'a turibdi. O'shanga prikol qilyapti, Elli. Mana shu narsa o'sha aylanib o'tdikmi? Bu yerdan o'tsa bo'lmasmidi? Mana mana bu yerdan o'tgan bo'lardim. Endi hayotda-da. Nu o'yin nima deymiz? Zo'r voqealarga boy bo'lish kerak-ku. Yangi pistolet. Revolver ancha kuchliroq bo'lish kerak, nima oddiy pistoletimizga qaraganda. Tak 3 ni bossang ushab tursang, hop. Va mishani aylantirsang, onasini emsin. Qiyin u. Ushab turasan, aylantirasan, yuborasan. Hop, mayli. O'rganib olamiz, sekin-sekin de. Tak, mana shu joyda hozir o'tish qiyin bo'ladi. O'ldir. Mana bu oddiy zombi, hali aylanmagan, ya'ni yaqinda hali bunga yuqqan. Shuning uchun ham basharalari ham odamga o'xshab ketadi hali. Qon bosayotgan bo'lsa ham hali o'zini nimasini yo'qotmagan. Voy onang nima bo'lur? Davay. Mana bu o'zi shelkunchik oldimizdagi o'zi ko'zi yo'q uni. U ko'rmaydi. Mana bular ko'radi chunki ko'zi bor hali. Mana shelkunchik hech nimani bilmadi chunki biz ovozni chiqazmasdan ishni bajardik. Lekin ana u ko'zi ko'radigan ko'rib qolib baqirib yorsa, mana bu ham bilib qoladi. Mana bunisi bilib qolsa o'zi tamom. Buni qiyin вообще. Toshchi kallasidan otish kerak, adashmasam. O'ldirish uchun. No, bu vashi yovoyi de. Juda tez yuguradi. Tez qimirlaydi onay deyman, ko'r qo'rib qoldi ana. Tak, qochish kerak. Hozir shelkunchik ham keladi. Qattasan. Tirik qolishni birdan bir yo'li постоянный движениеda bo'lish, ya'ni yugurish kerak. Ama o ne ne magur. Şel gün çıkkan. O az çıkayıp yüz yok. Bor. Bana o. Ölmedi. Öldü. Yaş iki top gereken. Okumam tügedi. Yaxshi kıyım bulmadı. Normal. Поднимайтесь. Qirishimiz kerak edi Serano chunki. Пошли отсюда. Mana bular kelish uchun qirishimiz kerak edi.
Той вор. Тест вперед. А, погоди. Вот шкири. Ну, мане, кто турген? U yoqda yana bittasini olib kelishdi. E, xo'p, bu qanaqa bizga yordam beradi? Ana tepasidan o'taman, mayli. To'xta, to'xta, to'xta. Pastda hech nima qolmadimi? Bor u mana. Aha. Tak, mamun ol. Bližniy oruzhiyalar ham juda ham kerak. No, ya yomon tarafi bu сразу sinadi, ya'ni mana udarining soni yozilganida 4 ta udardan keyin sinib ketadi bu. Shuning buni bu narsani ham kuchlilari chiqadi hali oldimizdan. Ya'ni machetli har xil qilichlar chiqadi, boltalar chiqadi. Ular o'zi kuchliroq bo'ladi. Mana shu. U harfni topa olmayapman. Nasıl neyim şunu? Sırası çıkıp bu bu koladım. Ben basmayayım ben. Çıkıp ne kaladım bu? Bu oldu bro diye. Hemen sana olduk. Pistoletimizi bir zarat yakıp koyuşumuz kere. Joy yo'q deydi. Qanaqasiga joy bo'lmasligi mumkin. Mana orqangda bor-ku. Maktab papkasini osib olgansan, biling. Na, podlechis. Vo, rahmat. Qanaqasiga yo'q, trapkasini ham bermaysanmi, tez. Yo, sig'ish kerak-da, undan mantiqqa to'g'ri kelmaydi. O'yin qiyinchiligi ham shundaydi. Tak, qayerga boramiz? Spuskaymiz. Ha, tushamiz ekan, xo'p. Ana kuchan. Hatta bir adam mı? Aha da. Ну, не тормозим. Можно пролезть. Осторожно. Ага. Ну, я тут подумала. Мало ли, bizda что я слышу? Qurol bor-ku. Да. Hali yaxshi normal yashasa ham bo'lardi. Ну, bosh og'riqlarsiz deydi. Живем увидим. Mayli, ko'ramiz deydi. Ну, ishlarni yig'ishtiraylik deyapti-da, ya'ni mana shu kontrabandani yig'ishtiraylik. Pulimiz bor-ku. Odamlarga o'xshab yashayveraylik deyapti. Mayli, mana shu ishdan keyin ko'ramiz deyapti, deb u ham. Oo! Aha. Так, мотча. Сюда. Тез, сюда. Тез, бу яққа. Тез, тез, тез. Тез, тез бол. O, Molotov. Bu bilan yoqib yuborsak bo'ladi. Ya'ni o'ng knopkani bosasan, i chap knopka bilan otasan deyapti. Buni ishlab chiqarsa ham bo'ladi, ya'ni craft bilan mana. Bu ham shu. Bitta butilka, spirit va bitta trapka kerak bo'ladi bunga. Глянь на рукав. Цикады. Да. Qo'liga qara, цикатлар deyapti. Ishlar yaxshi emas bilan deyapti. Sikatla tugashi boshlabdi. Ta nima gap? Ta karta. La Capitol Gold Dom. Da, mana shu oltin uyda. Demak bular. Mana yozyapti qizcha bo'yi 5-3 dyumda bo'lsa kerak, yo funtdami? 14 yashar. Sochi qizil deyapti. To jest meet me up with second firefly team at capital building. To jest mani osha sikatlarni capital
Kapitoli yanındaki uyun oldu da uçuruşağımız diye yaptı. İz karantinli zonu. Toğuma İngiliz ben değil mi lan? Öyle mi? Ne o azmaz. Tak bir adamı tanız. Hoppa. Вон там, видишь? Щелкунчик. Так, чыкышка келдик. Джоэл сан алдында. Мен карап турамын. Элли янымда жүр. Понял. Давай, Джоэл, бос дияпты. Босамыз, хонды. Так, заточка билан аркасыдан барып өлтүрсе болот дияпты. Заточка, икки та заточкамыз бар, яни sanıyorsun. Vay kana kalsın. Değmedi. Almazsak istes. Uş geri, uş geri, uş geri. Aa yine keliyat. Oknal. Faydası yok, basıp kaçken animasiya. Hop, nima qilish kerak edi? Kontrolni bosdi, değil mi? Kontrolni bossak yuradim. Yok. Fonarikka keldim yoki. Nimadan bilib qoldi? Чтобы двигаться медленно, тихо держите контрол, mana bosyapman. Zarajenni neraga yut nasvet shoshim. Bo'ldi. Fonarik ta'sir qilmas ekan ularga. Ko'zi ko'rdi. Lekin obvezatelni kontrolni bosib yurish kerak ekan. Ovoz chiqazmaslik uchun. Qana qilib ko'rib qoldi hozir. Yo'q, bu joyini menimcha ovozsiz tixari o'tib bo'lmaydi. Obvezatelni otishimizni, urishimizni xolavat. O'yin. Qoch. Vay. Так, кто там был? Таяғым таяр, да? Зомбилекин таяр был, надо. Надо. Tez, mən belə yürüb yürüncə atsayım bu məyəni. Vay. Mənə. Toyist, addi zombi belə ürüşsa bolədi, ləkən mən bu şel künçik belə bu məyəni. Ki o saldın gəmən, bittə çıxləb öldürüb qoyadı. Yəndə mənən beləb qaldı. Bunu alalımız. Kattan bilip kaldı. Tur. Tur onun ne? Hemen uğur yapsan. Kattan geldi bu. Kontrol işleme yaptı, garanti ver ama. Sekin var ya ben bir şey. Bittes gitti. Ya ne maksiyem kontrol bas barış gereken. Sekin bor adamı, tez bor adamı. Tamam, ben de zatoşu şart mı? Şunu da öldürüp koysam. Davay. Dikari. Aha, okula dostum, okula. Seni şırın tüşler kütmekte. Hey. Mayom. Aa, sal sekirroq yurar ekan kontrol bilan.
Nima bu? Qog'ozingni. Так, to'xta. Chita. Как будешь закрываться, кинь туда мои шмотки. А, bu parol. Parol kerak bo'ladi. 343-78 bo'ldi. Demak, save chiqadi oldimizda. Qana qilib? Meni magur man otdim. Mayli mayli mayli. Hozir bir amallaymiz. Voy anam, nima bir yoqqa. Qo'yasanmi? Qo'yatdi. Nechta bular? Qolmana. Hop. Qaynasi yo, bunda o'lib qolmaydi. Qatcha borish kerak edi. Tak, bu yerdan keldik. Adashmasam. Во, ок. Алдин. Сейчас прикрой меня. Пистолетем алмашлаш үчүн рюкзак пасыга коюш керек эми? Сен ахмоомусан, Джоэл? Экинчи чончагыңга тыгып кой. Мале. Оккыян котуга тыкты. Ал, ал, ал. Ha shunaqa deya, mana shuna ahmoq garchilikdi. Ikkita pistoleti bormish bittasini. Nimaga? Rukzakka tikarmish. Rukzakda balo bormi? Bor-ku mana ishtoning bor, ishtoning orqasiga tiqib qo'y. Sразу olib otish uchun onay-ne magur. Yaxshi. Ber, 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 ber. Eshitma, bermadi onay-ne magur. Bo'ldimi? Qirdik shekil hammasi. Nimadir yotgandi. Yo, boshqa. Ha, mana buni o'qib olgan ekanman bo'ldi. Tak, ozgina nima qildi? Nerishni qildirdi o'yin, mayli. O'yin shunisi bilan ham qiziq, qiyin bo'lishi kerak. Oson o'ylan, yomon ko'raman. O, safe. Ha. Poqam yo'q. Nimaga qo'yibsan unda uni? Tak, necha edi? 3 bir balo, bir balo edi xolos. Kattadan topaman endi uni. Tak, zapiska deriku. 343-78. 343-78. Uch. Korkuch. Sakkiz. Açılsın bizim. Aha. O. Nima endi bu? O. 50'te. Bana bu başka gap. 50'te zapçası aldık. Hazır. Verstak veriş kere endi aldığımızda. Bir olay yakışılar. Kara olay aldın. Nima kılıç. O'rgatmay turgin. Oyun. Sen yakışısı. Ben bu narsalardan bir kup kup. O'sha narsadan ko'proq foyda. Hop, tepaga ko'tarilishimiz kerak. Boshla. Davay, tez. Zin ko'rsatvor. Chiqamiz. Salizay.
Mishkada otish osonroq, no PlayStation da o'ynasang vaqtcha qiyin. Pultda prisel olib otish, o'xor, vaqtcha azob. Pultda o'ynash o'shanisi bilan qiyin edi. No maza qilib o'ynaysan, to'g'ri. Hamma knopka, kerakli knopkalar qo'lingda, yoningda. No dushmanni otish mo'ljallab. Qiyin. Tez qayerga endi? Kapitoli bu yoqda. Ko'rmayapti-yu. Shu yoqda bo'lsa shu yoqda de. Bu yoqda nima bor? Zombi. Voy. Biz vaqtimiz ketkazib o'tiramizmi bularga? Aaa, kirishimiz kerak baribir. O'yin o'tib olsan dedi. Mana buni olib chiqishim kerak-da. Mana bu tepaga chiqishim uchun. Bularni bitta-bitta qirishim kerak uning uchun. Kelyapti. Uni zingit chiqarma. Uxla, shirin tushla ko'r. Hop, keyingisi. Aha, yaxshi. Unisi ham uxladi. Oxirgisi qoldi. Yaxshi, tayyorman. Так. Теперь залезем. Ага. Опа, давай. Tayyor. Chiqinglar. Atlaslar. Apoqillar. Залезайте. Так, bularni kutib turmaymiz. Bitta nimadir bormi? Zapiska bor ekan. Nimalarnidir yozishgan. Джоэл, сюда. Джоэл, мягко. Может, тут срежем? О, извините, шикарно. Быстрее. Надо лишь тема. Ты зробил. Знаю. Давай, Кирилл. Sal qolishga sal qoldi. Qattan kelishdi ular. У тебя что-то на ноге. Qo'li qop ketdi. Жесть. Теперь надо найти выход отсюда. Endi chiqish topishimiz kerak yo'ldan. Qidiramiz. Опа, мана верс так. Заработал. Марлин так считает. Так. Как тебя укусили? А, очень видно, инструмент кирей дьявт, бренч уровень. Я любила удрать. Да, машина арсов зи кирей, да? Оша... Любила удрать? Ошанда икинчи топпончаны рюкзакка сомейді де, оша машу топпанчу соп қоядыңенге солады де. Мұны ясаш үшін мағы бірінші ұрыйын намадырын отшымыз керей. Так, намары важан тұрамыз. Емкіз, скорость перезарядки, скорострелность. Магазин ошырамыз бі. Нет, к Марлин я обратилась потом. Странно, что она тебя не пристрелила. Скорострелность. Она хотела. А, у меня битта... Нема он битта? Кусачка мы? О, битта мы нам босу орамыз.
Yasaçlarını yam nüva kılışken kalayla. Yasaydı. Atıyor ki böyle. Madarla kıladı. Ana. Rövajlandı. Mana shu narsaga ham 5 baho. Ochib nimalaridir, tipa nimalaridir almashib. Bitta buradi, shu bilan 30% ga rivojlandi, zo'r. Tak, endi revolver. Modifikatsiya deyapti, nima u modifikatsiya? Aa, shu ekan. Xo'p, bunga ham yetadi. Chalasiga ham yetar ekan, bosib qo'yamiz. Ya'ni tezroq otadigan bo'ladi pistoletimiz va perezaradga ham tezroq bo'ladi, ya'ni 15% 25%. O'sha narsalar hal qiladi-da o'yinni, ya'ni seni izingdan zombi quvlab borayotganda o'sha to'pponchani tezroq perezaradga qilib uni tezroq otishi o'sha o'yinga yaxshi ta'sir qiladi. Trik qolishinga ta'sir qiladi. Bular hali holiba, hali yana mana nimalar ochiladi, ya'ni kuchlantiradigan boshqichalari. Ya'ni arujiyan o'zi, ya'ni to'pponchaning o'zi ham uroni ko'proq bo'ladi. Tochnisni oshiradigan bor, ya'ni o'q tochni tegadigan bo'ladi. Buni o'yin davomida rivojlantirib ketaveramiz. Tak, bu yerda nima? Aha, dori. Dorilar bilan ham bu olayotgan dorilar bilan mana bularni ham yig'sam mana navik bor, ya'ni skilllarini oshirsa bo'ladi personajni. Ya'ni maksimalni zdorovya, jonimiz ko'proq bo'ladi. Dalni sluha bu uzoqroqdan eshitadigan bo'lamiz zombilarni. Skorost izgotavleniya bu o'sha yasashlarni tezroq qilamiz. Nimadir yasamoqchi bo'lsa, shuni tezroq yasaydigan bo'ladi. Skorost lecheniya bu tezroq davolaydigan, mana aptechkani tezroq ishlatadigan bo'ladi. Kalibanya oruziya mana. Kalibanya oruziya bu qo'li qaltiramaydigan bo'ladi, ya'ni pritselga otgan paytida qo'li qaltiramaydi Joelni. Bunga o'sha ko'proq mana 50 ta tabletka kerak deyapti. Master zatochik освобождение из захвата шелкунс помощью заточки. А. Master zatochik o'sha shelkunchik bizni tutib olgan paytida, ya'ni tishlab tishlamaydi-da, o'sha Joel undan mana shu zatochka bilan o'sha bo'yniga nima qilib qochadigan bo'ladi. Shu narsasi ochiladi, ya'ni 75 ta onasini yemsin dori kerak unga bizga. Xo'p, asta-sekin yig'amiz. Sekin-sekinda, okay. Ketdik bo'lmasam, mana shu joyda to'xtatib yuborsam ham bo'ladi. O'zi 1 soat bo'lib qoldi. Albatta, video yoqqan bo'lsa, unga like bosib, kommentariy yozishni unutmanglar. Mani ismim Muhammad. Bu PewDiePie kanali. Keyingi videoda uchrashguncha xayr, o'zingni ehtiyot qil.